Assalomu alaykum do'stlarimiz. Sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, endi bugun mana yangi bir she'rimiz bor. Bir to'rt xatara, shuni sizlarga aytib beramiz. Agar mazur keladigan bo'lsa, подписка bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddamiz. Oshiqlarni devona etding, ko'ngillarni vayrona etding. Necha nechalarini bechora etding, ey go'zal Ra'no. Seni deb tunlar qaro, seni deb dillar yora. Yo'lingda qancha qanchalar gado, ey go'zal Ra'no. Kuydirib yondirasan, ba'zan ishontirasan, yomon yomon sog'intirasan, ey go'zal Ra'no. Agar sizlarga mazur keladigan bo'lsa, qo'llab-quvvatlab, подписка larni bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Hammalaringga katta rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling.